Diqqat, tezkor xabar. 1-apreldan go'sht, yog' va boshqa turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining narxlari ko'tariladi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, video ostiga bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llab-quvvatlasin. Diqqat qiling. 2025-yilning yanvar va fevral oylarida mamlakatda ko'plab tovar va xizmat narxlari oshdi. Ayniqsa xizmat ko'rsatish yillik inflyatsiyaga asosan ko'tarildi. Bu haqida Statistika agentligi ma'lum qildi. 2025-yilning yanvar va fevral oylaridagi inflyatsiya jami 9,9% ni tashkil etdi. O'tgan oy davomida oziq-ovqat mahsulotlari 0,8%, nooziq-ovqat mahsulotlari 0,3% ga, xizmatlar 1,1% ga qimmatlashgan. Fevral oyida quyidagi asosiy oziq-ovqat mahsulotlarining narxlari oshgan. Mol go'shti 1,1%, qo'y go'shti 10,2%, kunga boqar yog'i 2,2%, paxta yog'i 1,9%, kartoshka 23,9%, sabzi 2,9%, bulg'or qalampiri 13,2%, banan 6,5%, baqlajon 59,6% ga oshdi deyiladi Statistika agentligining xabarida.